aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz miokardit va perikardit haqida umumiy tushunchalarga ega bo'lishdan oldin so'zni o'zini qismlariga bo'lib uni tushunib olishimiz kerak mio bu mushak degani kard esa yurak it qo'shimchasi juda yaxshi bilamiz yallig'lanish ma'nosini anglatadi demak miakardit bu yurakning mushak qavatni yallig'lanishi bilan kechuvchi jarayon ekan xuddi shu kabi perikardit so'zini ham qismlarga bo'lib olishimiz mumkin peri bu atrof degani kard yurak it esa yallig'lanish demak yurakni atrofidan o'rab turuvchi qavatni yallig'lanishi bilan kechuvchi jarayon buning uchun keling mana bu sohada yurakning tuzilishiga diqqatimizni qaratamiz yurak asosiy uch qavatdan iborat u mana bu sariq rangda berilgan ichki endokard qavati hamda mana bu pushti rangdagi miokard ya'ni mushak qavati hamda uni tashqaridan o'rab olgan perikard ya'ni tashqi qavatdan iborat bo'ladi keling dastavval yurakning mushak qavatiga diqqatimizni qaratamiz mana bu yerdagi mushak qavatini alohida ajratib olamiz va uni kattalashtirilgan tasvirda mana bu sohada chiqarib olamiz yurakning mushak qavati kardiomiosit hujayralaridan iborat kardiomiosit hujayralari ham bilamiz ko'ndalang targ'il mushaklar hisoblanadi va ularning hujayrasi tarkibida bitta yadro bo'ladi bu hujayralar bir biri bilan mana bunday disklar ya'ni oraliq disklar orqali tutashgan bo'ladi bu oraliq disklarni kattalashtirib qaraydigan bo'lsak ularni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin oraliq disklar o'zaro mana bunday tirqishli birikishlar orqali birikkan xo'sh o'zi oraliq disk bu nima oraliq disk bu bir hujayraning ikkinchi hujayraga o'tish qismi hisoblanadi oraliq disklar hisobiga yurak mushak hujayralarida impulslar uzatilishi juda ham jadal kechadi ya'ni mana bu yerda ko'rib turganimizdek bir necha qator hujayralar bir biriga ulanib ketgan bu esa impulsni ya'ni mana bu tarzda kelayotgan impulsni yurak mushak hujayralariga bir vaqtda tarqalishini ta'minlaydi va yurak mushak hujayralarining sinxron tarzda bir varakaga qisqarishini ta'minlab beradi xo'sh miyokarditda nima bo'ladi miokarditda mana shu mushak hujayralari yallig'lanadi yallig'langanidan keyin tabiiyki bu hujayralar shishadi ular atrofida ko'p miqdorda suyuqlik to'planib boradi bu suyuqlik to'planishi va hujayralarning shishi hisobiga mana bu oraliq disklar orqali impuls uzatilishi va yurak mushak hujayralarining sinxron tarzda <imitation> <imitation> qisqarishi <imitation> buziladi shuning uchun miokarditda yurakning qonni otib berish kuchi haddan tashqari pasayib ketadi va yurakning minutlik hajmi ham kamayishi mumkin agarda miokardit o'z vaqtida aniqlanib u to'g'ri davolansa hech qanday asoratlarsiz bitib ketadi lekin ayrim hollarda miokardit yurak mushak hujayralarining chandiqlanishi ya'ni uni fibroz to'qima bilan to'lishi bilan yakunlanishi mumkin Boyasa, ge gelade, bu esa yurakning demak funksiyasini buzilishiga olib keladi va ayrim hollarda bu bemorlarda yurak yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin bo'lgan sabablardan biri bo'lishi mumkin endi esa keling perikardit haqida to'xtalib o'tamiz buning uchun mana bu yerdagi perikardning biroz qismini kattalashtirgan holatda ko'rib olamiz demak mana bu soha bizda yurakning bo'shlig'i mana bu soha mana bu pushti rangdagisi esa bizda miokard qavati miokard qavati mana bu eng tashqaridagi demak ko'rinib turgan ko'k rangdagi qavat bizda perikardning eng tashqi qismi ya'ni fibroz perikard hisoblanadi fibroz perikard hamda mana bu ichkaridagi oq rangli qavatlar esa bu bizda seroz perikard hisoblanadi seroz perikardning o'zi ikki qismdan iborat u ichki visceral perikard ya'ni visceral seroz perikard hamda tashqi parietal seroz perikarddan iborat parietal seroz perikard perikard qavati mezoteliy hujayralaridan tashkil topgan bo'ladi mana shu mezoteliy hujayralari suyuqlik ishlab chiqaradi va uni mana bu sohaga ajratadi bu o'rtadagi sohani biz perikard bo'shlig'i deb ataymiz perikard bo'shlig'i demak perikard devorini tashkil etuvchi hujayralar bu sohaga suyuqlik ishlab chiqaradi va bu yerdagi suyuqlikni qayta o'ziga so'rib oladi normada perikard bo'shlig'ida 50 ml dan ortiq suyuqlik bo'lmaydi perikarditda esa mana shu hujayralarning yallig'lanishi yuzaga keladi buning natijasida esa ular ko'p miqdorda suyuqlik ishlab chiqara boshlaydi bu hujayralar shishadi va tabiiyki mana bu perikard bo'shlig'idagi suyuqlik miqdori ortib ketadi perikard bo'shlig'idagi suyuqlik ortib ketadigan bo'lsa bu yurakning qisqaruvchanligiga ta'sir ko'rsatadi undan tashqari perikard devorini tashkil qilayotgan hujayralarning yallig'lanishi hisobiga yurak qisqarib bo'shash davrida unda ishqalanish kuchini ortishi hisobiga yurak sohasida og'riq yuzaga keladi demak miakardit bu yurak mushak hujayralarining yallig'lanishi bilan kechuvchi jarayon ekan va bu yallig'lanish natijasida yurak mushaklarining sinxron qisqarib bo'shasishi buziladi perikardit esa yurakni atrofidan o'rab turuvchi perikard qavatning yallig'lanishi bilan kechuvchi jarayon ekan va perikardit natijasida bizda perikard bo'shlig'ida perikardial iffuziya ya'ni suyuqlik to'planishi yuzaga kelishi mumkin ekan